بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بugün نوبتدagi darsimizni boshlaymiz. Alloh subhanahu va taolo bu darsimizni qalbimizga ixlos va samimiyat bilan o'zi manfaatli qilsin. Tillarimizdan haq kalimalarni o'zi joriy bo'lishligini nasib qilsin. Toyilish, qoqilish, zalolatga ketib qolish fe'llaridan Alloh taoloni o'zi asrasin. Avvalgi darslarimizda Alloh subhanahu va taoloning hech bir narsaga o'xshamasligi to'g'risidagi mavzuni gaplashgan edik. Ya'ni Alloh taoloni hech narsaga o'xshatishimiz to'g'ri emas, hech bir narsani Alloh taologa o'xshatishimiz to'g'ri emas degan edik va mana shu jihatlarni zikr qilaroq Haq subhanahu va taoloning vahdoniyati, tavhid, ya'ni yagona zotligi sifatlari va fe'llarida ism va asmo va sifatlarida yagona ekanligiga ham ishoralar qilgan edik. Alloh subhanahu va taoloni hech narsaga o'xshatmaslik Qur'oni Karimda bir oyatda alohida ta'kid bilan kelgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Laysa kamithlihi shay va huwa as-sami'ul basir. Alloh subhanahu va taolo hech bir narsaga tamsil qilinmaydi, o'xshatilmaydi. U zot eshituvchi va ko'ruvchi zotdir. Eshituvchi va ko'ruvchi degan lug'at inson tushunchasi nuqtai nazaridan quloq bilan eshitish, ko'z bilan ko'rishga dalolat qiladi lug'at jihatidan. Lekin ko'rish va eshitishlikni mukammal suratda Alloh subhanahu va taoloning sifatlaridan ekanligini tasdiqlash bilan birga bu sifatlarni quloq va ko'z kabi a'zolar orqali eshitadi deyishligimizni noto'g'ri ekanligini aytyapti. Laysa kamithlihi shay. Laysa kamithlihi kaf o'zi tashbih adovatlaridan, misl ham tashbih adovatlaridan. Ikkisini o'zining o'rni bor. Hech bitta misolda, hech bitta o'xshatishlikda Alloh subhanahu va taologa o'xshaydigan zot yo'q. Mana bu narsani biz o'rgangan edik. Shu o'rinda Alloh subhanahu va taoloning sifatlari haqida Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning matnlarini o'qidik. Ya'ni u zot aytdilarki, la yazalu lam yazal va la yazalu bi asma'ihi va sifatihi dedilar. Lam yazal va la yazalu degani qadimi boshlanishi yo'q va valam yazalu degani doimiy, ya'ni oxiri yo'q bo'lgan sifat va fe'llarga ega bo'lgan zot dedik. Mana bu kalimadan keyin sifat haqida ketganda as-sifat az-zatiyya keldi. Sifatlari Alloh subhanahu va taoloning sifatlari zotiy va fe'li sifatlar ekanligini ajratdilar. Bu haqida qadim o'tgan ulamolarimizni zikrlarini biroz muqaddimasini aytgan edik. Zotiy sifat nima desa, zotiy sifatning ziddini Alloh subhanahu va taologa nisbat berib bo'lmaydi. Ziddini nafi qilinadi, ya'ni ziddini Alloh subhanahu va taologa nisbat berilmaydigan fe'l, ya'ni sifatlarga zotiy sifatlar deyiladi. Ziddini ham Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomida, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hadislarida isbotlagan bo'lsa, unda u fe'li sifatlar bo'ladi. O'sha zotiy sifatlarga mana bugun inshaalloh robbil alamin zotiy sifatlar to'g'risida gaplashamiz. Shu o'rinda yana suhbatimizni talxis qilib, ya'ni mulohasasini, ya'ni mulahhas deymiz, qisqacha xulosa, ya'ni mag'zini olish uchun bir qoidani bilib qo'yishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo o'zining asmo va sifatlarini Qur'oni Karimda isbot qildi va isbot qilganlariga iymon keltirishligimizni talab qildi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها Allah'ın en güzel isimleri var. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى Allah subhanahu wa ta'ala özüge has asma husnası varlığını aytibdi. Asma isimler husna en kamil manası bitti. Güzel manası lugatta istilahda en kamil yetuk isimleri var. فَدْعُوهُ بِهَا Allah'ın isimleri bilen dua kılınlar diyebdi. Kafir bugün kimseler Allah'ın isimlerini bilen dua kılıçtan başlar çıkartıp ayetin devamında bunun işareler var. Cahm ibn Safvan qabbahahullah Allah Ta'ala onu özge yaraşı muamelesini kılsın ve onun atbaları cahmiye taifeleri Allah Subhanahu ve Ta'ala'nın isimlerini inkar kılışken. Bu isim Allah'a hasmez. Her bir isimli insan özü Allah'a nispeten izafa kılıp koşu agen, insaniyet koşup alıp tasavvurudaki fikir bilen Allah'a isimler sabit kılgen, bu isimlerinin birartası Allah'a hasmez. Eğer haslesek, onda teşbih bub kaladı, Allah'ını nimegedir okşatıp çekerek koygen bolemiz degen davanı ortaya sürüşgen. Bunu tatil deyiladı. İsilerde tursun tatil. Müşebbeheler, uşa cehmilerinin muhalifi bugün, müşebbeheler Allah subhanahu ve ta'ala nimeni sıfatlagan bo'lsa, uşa sıfatlar hammasi insonda topilgan sıfatlar bilen bir xil deyişken. Yani unga kayfiyat ado qilishgan, yani isbot qilishgan. Allah'ın qo'li bor desa, ikkita qo'li. Allah'ın ayağı bor desa, ikkita ayağı bor. Allah'ın ko'zi bor, Allah'ın vajhi bor desa, hammasini isbotini tashbih, takyif, ya'ni bir narsani kayfiyatiga tashbihiga olib borishgan. Undan tashqari yana ba'zi toifalar bor, Mu'tazilalar bor, Karromiyalar bor, bir turli toifalar. Bularni aytishimizga sabab bugungi kunda o'shalardan biroz ya'ni qolinti oqova suv deymiz, oqib kelib ba'zi chiqqan ajriqlar bor, o'shalarning fikrlarini o'rtaga tashlayotgan. O'shalardan qutulish uchun biz, demak, Alloh subhanahu va taologa kayfiyat, Alloh subhanahu va taolo o'zi zikr qilgan ismlarga tashbih va o'zi zikr qilgan ismlarga ya'ni isimlarni ta'til qilish, ya'ni yo'qqa chiqarish yoki tamsil, misol keltirish. Mana bu misol Allohdagi o'sha sifatlarga o'xshaydi, o'sha sifatlar mana shu Allohning sifatlari bilan bir xil deyish. Bu to'rtta narsa. Alloh subhanahu va taoloning ismi sifatlari to'g'risida inson ehtiyot bo'ladigan narsalardan. Takyif, kayfiyat berish, ta'til, bor ism sifatlarini yo'qqa chiqarish, tamsil, uni misol keltirish, Allohning isimlari va mana bu isimlar bilan bir xil deyish va tashbih, Allohning ismi sifatlarini o'xshatish. Tashbih qilish, ya'ni odamkiga o'xshaydi, bunga o'xshaydi qilib. Ularni barchasidan omonda bo'lishlik uchun ahli sunna val jamoa, bu Aliyul Qori rahimahulloh, Imom Maturidi, Imom Ash'ari rahimahumallohlar, Abu Hanifa gacha bo'lgan sanatda Imom Tahoviylar va salaf ulamolarning deyarli barchalari ahli sunnaning doirasidagi zotlar bu masalalarda nima deyishdi? Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda o'zining asmoil husnolarini isbot qildimi? Biz buni isbot qilamiz. Ya'ni Qur'onda zikr qilyapti, Alloh o'zining ismlarini zikr qilyapti. Biz buni nima qilamiz? Isbot qilamiz. Isbot qilganda kayfiyatini aytmaymiz, bila kayf deymiz, kayfiyatiga kirmaymiz. Tashbih qilmaymiz. Takyif, ya'ni kayfiyat qilmagandan keyin tamsil bermaymiz. Ya'ni lug'aviy ma'nosidagi biz tushunadigan kayfiyat, biz tushunadigan insoniy funksiya bilan, ya'ni insoniy tushuncha bilan biz tasavvur qilgan narsalarni Alloh o'zi isbot qilgan ismlarga kiydirmaymiz. Nima qilamiz? Alloh o'zining ismlarini, sifatlarini Qur'onda sobit qildimi? Qiroat qilamiz, buni o'ziga xos sifatlar deb qutulamiz.
Mana shu qutuladigan joyimiz. Bu joyda endi Alloh taoloni masalan deylik, valillahil asmaul husna, go'zal ismlari bor Alloh subhanahu va taoloni deb turibdi. Huvallohul ladzi la ilaha illahu al-malik, al-quddus, as-salam, al-mu'min, al-muhaymin. Bular hammasi Allohning o'zi zikr qilgan ismlar. Allohga nisbatan bu ismlarni isbot qilamiz. Allohning qo'li, Allohning boldiri degan qiroatlarda bor, yana vajhulloh bor, yadulloh bor. Bularni hammasini Alloh Qur'onda zikr qildi, isbot qildi deymiz, lekin bularning kayfiyatlari, tashbihlari va uning adatlari insonga nisbatan o'xshash tamsillariga kirishmaymiz. Alloh zikr qildi va shu joyda ulamolar aytadiki, Allohning ismi sifatlarini isbot qilish uning nafiylarini o'zi zikr qilgan bo'lsa, nafiy qilish bilan komil bo'ladi deyiladi. Faqat isbot bilan iymon sobit bo'lmaydi. Nafiylarni ham nafiy qilish bilan sobit bo'ladi. Bu nima degani? Kalimatut tauhidni o'zida isbot, nafiy va isbot bor. La ilaha, Allohdan o'zga ilohlar yo'q, nafiy bu. Yo'q deyapmiz. Illalloh, faqatgina Alloh bor deganda isbot qilyapmiz. Xuddi shuni singari Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taoloning o'zining ismlarini Qur'onda zikr qilar ekan, ba'zan isbotni, ba'zan nafiyni keltiradi. Masalan, a'udhu billahi minashaytonir rojim. Qul huvallohu ahad. Ayting, u Alloh yagonadir. Bu nima? Isbot. Alloh yagona zot ekanligini isbot qilyapti. Allohu as-samad. Alloh samaddir. Bu ham isbot. Keyingi oyatda lam yalid, tug'magan, va lam yulad, tug'ilmagan ham, tug'dirmagan ham. Bu nafiy. Allohga tug'ish, tug'dirish sifatlarini kimdir isbot qilmoqchi bo'lsa, nasroniy yahudiylarga o'xshab yoki makka mushriklariga o'xshab Allohning qizi bor desa, bir sifatni unga isbot qilmoqchi ular. Biz aytamizki, yo'q, Alloh taolo tug'magan, tug'dirmagan, bu sifatlarni Allohga isbot qilmaysan deymiz. Tauhid mana shu. Tauhid Allohning o'zi isbot qilgan sifatlarinigina chegaralash bilan komil bo'lmaydi. Nafiy qilish kerak bo'lgan o'rinlarda nafiy qilishlik ham farz hisoblanadi. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Hech kim Alloh subhanahu va taologa tenglikda barobar emas. Hammamiz biladigan Qur'oni Karimda Oyatal Kursiy bor. Alloh taolo Oyatal Kursiyda ham o'zining asmol husnosini, sifatlarini zikr qiladi, isbot qiladi. Ba'zi o'rinda nafiy qiladi. A'udhu billahi minashaytonir rojim. Allohu la ilaha illahu. Alloh shunday ilohki, undan o'zga iloh yo'q. Bu kalimani o'zida ham nafiy ham isbot bor. Alloh la ilaha illahu. Undan o'zga iloh yo'q. La ilaha illahu. Allohu la ilaha illahu val hayyul qayyum. Hay va qayyumdir. Tirik va qayyum, har narsani tutib turuvchi zotdir. Bu isbot. La ta'khuduhu sinatun va la nawm. Alloh subhanahu va taoloni mudroq va uyqu tutmaydi. Bu nafiy bu. O'zining Allohga xos bo'lgan sifatlarini isbot qilish bilan birga unga xos bo'lmagan, ojizlikka dalolat qilishi mumkin bo'lgan sifatlarni inkor qilyapmiz. Nafiy qilyapmiz. La ta'khuduhu sinatun va la nawm. Uyqu, mudroq Alloh taoloni bosmaydi. Lahu ma fi samawati va ma fil ard. Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum. La ta'khuduhu sinatun va la nawm. Lahu ma fi samawati va ma fil ard. Man zalladhi yashfa'u 'indahu illa bi iznihi. Allohning huzurida kim shafaat qiladi? Illa Allohning izni bilan shafaat qilinadi. Ya'lamu ma bayna aydihim va ma khalfahum. Bandalarning oldilaridagi, ortlaridagi har narsani biladi. Ilm sifatini isbot qilyapmiz. Demak, mana shu sifatlarni isbot qilish,
Allohga loyiq bo'lmagan sifatlarni nafiy qilish iymonning komili hisoblanadi. Mana shu iymonning eng talab qilingan narsasi. Faqat isbot bilan yoki faqat nafiy bilan bir narsaga erishib bo'lmaydi. Ya'ni bundan nima kelib chiqadi? Men suhbatni boshida ham aytgan edim. Aqida, islom tushunchasi, tavhidning sharti nafiy isbot bilan sobit bo'ladi. Ya'ni la ilaha illalloh bilan sobit bo'ladi. Vaholanki Allohni yo'q yoki bor deydigan toifalarni bu jumlalari, ya'ni ular ham ba'zilari Allohni yo'q deyishligi nafiy. Ba'zilari Allohni bor deb tan olishlari isbot. Lekin ularning bu narsalarda iymonli musulmonlar doirasiga qo'sha olmaymiz. Nimaga? Ular Alloh aytgan ismi sifatlarni tasdiqlamayapti. Masalan, nasroniylar Allohni bor deydi. Lekin o'g'li bor deydi. Qizi bor deydi. Makka mushriklari farishtalarni Allohni qizi deydi. Yahudiylar Allohni o'g'li Uzayr deydi. Ular Allohni bor deyishligi bilan musulmon doiraning ichiga kira olmayapti. Nimaga? Alloh nafiy qilgan narsalarni nafiy qilmaganlari uchun, yo'q bu narsasi degan gapni aytmaganlari uchun kirish olmayapti. Shuning uchun mana shu sifatlarga biz e'tibor qaratishimiz kerak. Demak, takyif, kayfiyat, tashbih, unga bir tashbih qilish, shibih o'xshash narsani keltirish, ta'til, Alloh o'zi sifatlagan sifatlarni yo'qqa chiqarish va tamsil, Allohga bir tamsil, unga u bilan teng, barobar bir narsani boshqa kayfiyatda o'xshatish, bular barchasi Allohning asmo sifatlarida ehtiyot bo'linadigan narsalardan. Asosan shu 4 ta qoidada ixtilof chiqadi. Bu 4 ta qoidani ajrata olmagan odamlar mana bu masalalarda, ya'ni chuqur ma'lumotga ega bo'lmaganlari uchun Alloh subhanahu va taoloning Qur'ondagi oyatlarida nafiy qilishi kerak bo'lgan ma'nolarni unga isbot qilishga urinib qo'yishadi. Oqibat Allohga bir narsa takyif, kayfiyat yoki hudud, chegara, tashbih, ta'til, tamsil unga o'xshagan narsalarni isbot qilib qo'yadi. Bu xatarli bu. Alloh taolo Qur'onda fis-samo dedi. A'amintum man fis-samo dedi. Osmondagi zotdan omondamisizlar, sizlarni yerga yutqazib yuborishligidan dedi. Mana bu oyatni Alloh haqida ketyapti oyat desa, Imom Tabariy buni ikki xil ma'nosini keltirganlar. A'amintum man fis-samani osmondagi farishtalar ma'nosi ham bor. Azob farishtalari kelib sizlarni yerga yutqazib yuborishligidan omondamisizlar, xotirjammisizlar degan ma'nosi bor. Ibn Jarir Tabariy bu gapni keltirganlar. Farazan ikkinchi ma'no ham bor. Alloh ham ishora qilinyapti bu yerda deyilsa, bunda o'sha fissamoni o'zini aytish kayfiyatiga biz bilmaymiz deyish bizni qutqaradi. Fissamo osmonlarning ustida o'tiribdi, osmonlarning ustida turibdi deb kayfiyatga kirishsak, unda Allohga makon isbot qilingan bo'ladi. Makon isbot qilingan bo'ladi. Bu mutlaqo Allohga nisbatan yuqoridagi 4 ta qoidani ya'ni ilg'o qilish, ya'ni ularga tushib qolib, bu orqali chalkash o'ringa kirib ketishlikka sabab bo'ladi. Shuning uchun fissamo yadulloh bunga o'xshagan alal arsh, istavo alal arsh kabi narsalarda biz har doim buning ma'nosi ma'lum, kayfiyati majhul, bilmaymiz. Lekin bunaqa savol berib, bunaqa gaplarni tarqatib yurishlik bid'at. Bu gaplarni tarqatayotgan trollar iflos odamlar. Desangiz, aynan salaflarni aytgan gapini gapirasiz. Hozir shu bilan harakat qilishyapti-yu musulmonlarni iymonli yoki iymonsizga ajratish uchun. Ayni Alloh bilan ajratishyapti odamlarni. Summastawa alal arsh. Mal ma'na istawa de, mal ma'na al istawa degan bir odam Imom Malikni oldilariga kirib. Al istavoni yoki istavoning asl ma'nosi nima degan. Shunda Imom Malik rahimahulloh boshlarini quyi egib, donadak donadak ter chiqib ketgan peshonalaridan. Alloh jalla va aloning oyatlarida iymon keltirishimiz kerak bo'lgan narsaning ma'no kayfiyatini so'raydigan odamlar chiqdi. Bu eng katta xatar edi.
Salaf bu narsaning xatarini bilgani uchun o'ta qattiq xavotirga tushdi Imom Malik radhiyallohu anhu. Bir muddat turib boshlarini ko'tardilar-da aytdilarki al-istava g'ayri majhul. Imom Lalaqoi aynan shu matnni keltirganlar. Imom Malikga nisbatan al-istava ma'lum val-kayf majhul kalima bu jumla Imom Malikga tegishli emas. Imom Malikning og'izlaridan chiqqan gap al-istava g'ayri majhul val-kayf g'ayri ma'qul, yana bir rivoyati g'ayri ma'lum. Was-su'al anhu bid'a va anta rajulun su dedilar. Va buyurdilar masjiddan haydab olishdi, chiqarib olishdi. Istavo lug'at ma'nosida majhul emas. Istavoni bilamiz. Istavoni ma'nosi nima? Istaqarra, ya'ni ma'nosi. Istavla ma'nosi ham bor. Ya'ni istavoning lug'aviy ma'nosi arab lug'ati jihatidan ma'lum. Ma'lum, uni biladi, hamma biladi. Lekin kayfiyati noma'lum. Ma'lum emas. Bu haqida savol so'rash bid'at. Va sen yomon odamsan dedilar, chiqarib yubordilar. Xuddi shunsinga aynalloh degan odamga shu gapni gapirsangiz bo'laveradi. Fissamo degan odam ma'nosi nima degan odamga xuddi shu gapni gapirsangiz, siz salaf ummat safida bo'lasiz. Ya'ni salaf ummat qilgan muomalani qilgan bo'lasiz unga. Mana shu masalalarni ham demak bilib qo'yishimiz kerak. Bugun o'sha sifat haqida Alloh subhanahu va taoloning zotiy va fe'liy sifatlari to'g'risida qisqaroq suhbatimizni davom ettiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Amma zatiyatu. Yuqorida Alloh subhanahu va taoloning sifatlari zotiy va fe'liy bo'lishligi, ular lam yazal va la yazalu abadi. Qadim va oxiri bo'lmagan, qadim va oxiri bo'lmagan sifatlar ekanligini aytgan edik. O'shalardan endi zotiy sifatlarga kelsak. Zotiyni ba'zilar subutiy sifat ham deyshadi. Alloh subhanahu va taologa nisbat berilish bilan birga uning ziddi Allohga tasavvur qilib bo'lmaydi. Masalan, birinchisi fal hayatu tiriklik. Alloh subhanahu va taolo hayyun la yamut. Alloh taolo o'zining shu hay kalimasini tirik zotiy sifatini Qur'onda zikr qilib, ba'zan shu sifatning ziddini nafiy ham qildi. La yamut dedi, o'lmaydi. Tirik o'lmaydi degan zot. O'lim kalimasini Allohga nisbat berib bo'lmaydi. Berilsa Allohning nuqsoniga nisbat berilgan bo'ladi. Allohga nuqson nisbat berilgan bo'ladi. Hasha, bunday bo'lishi mumkin emas. Wa hiya sifatun azaliyatun taqtadi sihhatal ilmi limawsufiha. Hayat Alloh subhanahu va taoloning azaliy sifatlaridandir. Ya'ni qachondir tirilib, keyin paydo bo'lib, keyinchalik hayot emas. Allohning hayot sifati abadiy, azaliy. Hayot sifatiga, hayot sifati tiriklikka tegishli bo'lgan, ya'ni mavsufning barchasi azaliydir. Alloh subhanahu va taologa tiriklik sifati keyin paydo bo'lmagan. Ikkinchisi al-qudratu. Zotiy sifatlardan ikkinchisi qudrat sifati. Mana shu zotiy sifatlarini Imom Abu Hanifa 8 ta, balki bitta 7 tadir, ba'zan 8 ta takvin ham qo'shilgan edi. Biz o'qigan paytlarimizda takvinni alohida qo'shgan. Ya'ni unga kelamiz. Shu 8 ta sifatni birodarlar bugun voqealikda bo'lib turgan, ya'ni hodisalarimizni ichida Imom Maturidiyga tuhmat toshini otayotgan ba'zi yuvuqsiz bolalar, men ularni yuvuqsiz deyishga haqqim bor. Imom Maturidiyga o'xshagan zotlarga bunday tuhmat toshini otayotganlar aniq yuvuqsiz odamlar. Shular paypoqga mas tortadigan betahorat odamlar. Ulug' zotlarga tosh otishlik oqibatida bular mana shunaqangi muhrlangan odamlar bo'ladi. Ular shu Abu Hanifaning mana shu matnlarini Imom Maturidiy sharhlari bor bunda. Allohning zotiy sifatlari 8 ta desa,
O'sha bittasi Telegram kanalida aytyapti. Maturidiylar Allohning 8 ta sifati bor xolos, qolgan hammasi sifatlar emas ular deydi deb tuhmat qilyapti. Shunga o'xshagan jumlalar bilan tuhmat qilyapti. Vaholanki bu joyda zotiy sifatlar bilan fe'liy sifatlar farqlanyapti. Abu Hanifa matni bu. Hech bitta ulamo fiqhul akbar to'g'risida bu gaplarga, ya'ni e'tiroz bildira olmagan, bildira olmaydi. Salafni gapi bu. İkincisi kudret. Demek kudretinin ziddi ne? Aciz. Aciziyet. Acizlik. Allah Teala acizmez. Kuvvet hem, kudret hem Allah'a has. İzzet hem Allah Subhanehu ve Teala'ya has. İzzet, kuvvet, kudret bunlar Allah'ın sıfatları, zati sıfatları. Sıfatun azaliyyetun tu'siru fil makdurat. İnde taallukiha biha. Alloh subhanahu va taoloning qudrat sifati qadarda maqduratlarda ta'siri bo'lgan, ya'ni o'zining bu dunyoda bo'lib turgan vaziyatlarni quvvat qudrati bilan boshqarib turgan zot, o'sha qudrat sifati unga azaliy va abadiydir. Keyin paydo bo'lib yoki quvvatini saqlasa kamayib qoladigan zot emas. Uning qudrat va quvvati o'ziga xos bo'lgan kuchga, quvvatga ega bo'lgan zot. Wal ma'na hayot va qudrat haqida. Annalloha ta'ala hayyun bi hayatihi allati hiya sifatuhu al-azaliyatu al-abadiyya va qodirun bi qudratihi allati hiya sifatuhu al-azaliyatu al-sarmadiyya. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo o'zining o'ziga xos bo'lgan tiriklik sifati bilan azali va abadi bo'lgan zotdir. Tiriklik sifati Allohda abadi va azalidir. O'lim yoki tug'ilish kabi sifatlardan xoli bo'lgan zot. O'lish va tug'ilish kabi sifatlarni Allohga nisbatan nafi qilamiz. Kim shu ma'noda Allohga bir narsani isbot qilsa, qo'shmoqchi bo'lsa aytamizki, sen Allohga nisbatan aciz, acizlik sıfatını nisbat qilyapsan. Bu Allah bola olmaydi. Xuddi mana shuni bilgan odam, dahriy ateistlarning Allohni hamma narsani yaratgan deb ishonsak, Allohni kim yaratgan degan savolga qanday javob beramiz degan gapi mantiqan puch, shpufak ekanligini bilamiz. Chunki yaratishlik Allohga xos. Yaratilishlik bo'lsa, unda hayot sifatiga, qudrat sifatiga nuqson yetib qoladi. Bu nuqson Allohga munosib bo'lmaydi. Jalla jalaluhu. Va qodirun bi qudratihi. Alloh taolo o'zining qudrati bilan qodir. Masalan, qodirlik bizda nima bilan? Ba'zan obro' bilan, ba'zan o'zimizdagi quvvat bilan, ba'zan kimgadir suyanish bilan. Bizdagi quvvat, kuch, iqtidor, ya'ni bir narsani amalga oshirish sababiy mumkinotlar bilan amalga oshadi. Atrofdagi narsalarga suyanaroq qilamiz. Kuchimiz yetgancha qilib boramiz, kuchim yetdi, quvvatim yetdi deymiz. Vaholanki u vojibul vujud quvvat emas, mumkinul vujud bo'lgan quvvat. Alloh subhanahu va taoloning quvvati, qudrati bunaqa emas. Nima bilandir kamolat hosil bo'lmagan. Alloh taoloning kuchi, quvvati azali va abadi, zotiga o'ziga munosib bo'lgan quvvat, qudratga ega. Nimadir a'zo bilan, nimadir sabab bilan quvvat deb Allohga nisbat berilmaydi. Wal ma'na annahu idha qadara ala shay'in fa innama yaqdiru alayhi bi qudratihi al-qadimati la bil qudrati al-hadisati kama tujadu lil ashyai al-mumkina. Aytgan gapimizni 15-tasini arabchasini aytibdilar. Alloh taolo bir narsaga qodir bo'lsa, o'zining abadiy va azali bo'lgan qudrati bilan qodir bo'ladi. Uning qudrati, quvvati mumkin qudratlar bilan hosil bo'lmaydi, ya'ni keyin paydo bo'lmaydi u. Shuni aytibdilar. فهو الحي القيوم الله سبحانه وتعالى حي وقيومdir. Hay tirik degani. Qayyum har narsani tutib turuvchi degani. Hay tiriklikka, qayyum qudrat quvvatga dalolat qiladi. Ay al-qaim bi zatihi. Alloh taolo o'zining zotida qoyim zotdir. Va al-muqim bi mavjudatihi. Alloh taolo
o'zining mavjudotlarini tutib turuvchi quvvatga ega. Mana shu o'rinda mana birodarlar, ma'nolarni yaxshi e'tibor qaratsangiz, bu qaydnomalarni qayta-qayta eshitsangiz, ma'no ravshanlashadi. Nimada ravshanlashadi? Masalan deylik, ba'zilarga savol berdik. Ya'ni istavo alal arsh masalasini ko'p kavlayotganlari uchun shunga javobni oxirigacha bularni o'sha tizzalatib qo'ygunga qadar javob berishimiz kerak. Bittasiga savol beryapmiz. Aytyapmizki, istavo alal arsh. Alloh taolo arshga istavo qildi. Arshga ko'tarildi deymiz, deyapti. Xo'p, zoti bilan ko'tarildi deymizmi desam, ha deyapti. Zoti bilan ko'tarildi degani, birodarlar, Alloh taolo zoti bilan arshga ko'tarildi desa, ma'no jihatidan mutlaqo Allohga makon isbot qilish, kayfiyat ma'nosini lug'atan berish bo'ladi. Alloh taolo istavo qildi, ko'tarildi arshga, o'ziga xos sifat bilan ko'tarildi desa bo'laveradi bu. Zoti bilan ko'tarildi deganda, mana bu joyda Alloh subhanahu va taolo qayyum desa, qoimun bizatihi. Alloh taoloning zoti bilan qoyimlik va qudratga egalik. Arshga istavo qilishlik uning zoti bilan bo'lmaydi. Noto'g'ri bu. Arsh yaratilmasdan oldin u sifat qatta paydo bo'lgan edi degan insonlarni chelishkiga, ya'ni o'zini o'zi inkor qilishlikka olib borib qo'yadi. Shuning uchun mana bu kitob o'qisangiz, ma'nolarini yaxshi bilsangiz, zihningizda juda yaxshi o'rnashadi. Ma'lum bo'ladi. Ularning naqadar kitob ko'rmaganligini, kitob ko'rmaslik u yoqda tursin, botil mushabbahalarning, o'sha karromiyalarning tariqasiga tushib qolganligini bu ma'nolarda ko'rishimiz mumkin. Va annahu yuhyil mauta min al-adam bidayatan. Alloh taolo hay kalimasidan kelib chiqadigan ma'no, qayyum kalimasidan kelib chiqadigan ma'nolardan biri, Alloh subhanahu va taolo o'liklarni tiriltiradi adamdan bidoyatan degani, birinchi tirilganimizda bizni nimadan yaratdi desa, hech narsadan yaratdi. Butun mavjudotlarni adamdan yaratdi. Adam degani ayin bilan odam demayapman. Adam yo'qlikdan yaratdi. Ya'ni Alloh taolo bir narsani yaratishlikka nimagadir muhtoj emas. O'sha yo'qlikdan yaratdi degan kalimani ham salaf ulamolar aytadiki, yo'qlik bir narsa emas u. Jism emas u. Alloh taolo kun dedi, fayakun. Bo'l dedi, bo'ldi. Mana shu o'liklarni tiriltirishda bidoyatan ham tiriltirdi. Yuhyil mauta minal adam bidayatan deyaptilar Alil Qori sharhlarida. Va min ba'd imatatuhum i'adatan. Undan keyin bandalar yaraldik, yashadik, ma'lum bir muddatdan keyin dunyodan o'tdik. O'lganimizdan keyin Alloh taolo bizlarni yana qaytadan tiriltiradi. O'sha yuhyil mautaning kalimasi ma'nosi ikki xil. Bidoyatan minal adam va min ba'd imatatan, ya'ni i'odatan imatatuhum, ya'ni o'lgan o'likligidan. Endi bor endi u. Undan tiriltiradi. Shu joyda bandalar to'g'ri fahmlashligi uchun ba'zi misollarni Alloh taolo keltiradi. Lekin biz وَلَا تَدْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالِ deymiz. Allah Ta'ala'ga bir narsani misal qilolmaymiz biz. Lekin misallarını en alisini Allah Ta'ala bizge keltiradi. Mekke müşriklerden As ibn Vayl qo'liga bir parça chirigan suyakini ko'tarib olib, Mekke'de ojiz bo'lgan, imoni uchun tazyiqqa uchragan, ertalab taomi subhanalloh, peshinda ovqati alhamdulillah, kechqurun taomi Allohu akbar bo'lgan odamlarni ustidan kulish uchun ular to'planib turgan joyga kelib, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga chirigan suyakni ko'rsatdi. Hal hada yub'as dedi. Shuni qayta tiriladi dedi. Chirigan suyagan dedi. Shunda Alloh subhanahu va taolo Yosin suratining
quyidagi oyatlarini nozil qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul yuhyi hallazi ansha'aha awwala marra. Qul yuhyi hallazi ansha'aha awwala marra. Ayting ey Muhammad alayhissalom. O'sha qo'lingdagi ushlab turgan chirigan suyak avvalda bormidi? Boshlanishida bormidi bu suyak? Yo'q edi. Yo'qdan bor qilgan zot ansha aha avvala marroh. Birinchi ma'noda uni yaratgan zot endi bu bor-ku qo'lingda turibdi-yu buni qaytadan tiriltira oladi. Bu inson bizga izofatan tushunishimiz uchun misol xolos. Alloh taologa avvala marroh boshidan yaratish ham qiyin emas. Bor narsani qaytadan yaratish ham qiyin emas. Alloh taologa birinchi, ikkinchisi qiyin, birinchisini yaratganda quvvati ketib qolib, keyingisida sal qiyinroq bo'ldi degan tushunchalar yo'q. Bu tushunchalar bizga nisbatan, biz tushunishimiz uchun. Bizga bu misollarni keltirib, Makka mushriklariga qanday javob berishlikni o'zi o'rgatyapti. Ha, biz paydo bo'ldikmi? Paydo bo'lganimizga qadar bormidik? Yo'q edik asli. Yo'qdan bizni bor qildi Alloh taolo. Endi yana qaytadan tiriltirishligi insoniy o'lchov bilan qarasangiz tasavvurda to'g'ri deysizda. Demak, Alloh taolo mana shu hay sifati, qayyum sifati o'liklarni qayta tiriltirish sifatlariga qodirligini ham ishorasi ekanligiga aytibdilar. Va huwa ala kulli shay'in qodir. Alloh subhanahu va taolo har narsaga qodirdir. Va huwa ala kulli shay'in qodir. Shay kalimasi arab tilida narsaga aytiladi. Shay mavjudga aytiladi deydi, ya'ni Mu'tazilalar. Mu'tazilalar ma'dumni shay demaydi. Va huwa ala kulli shay'in qodir degani mana mash oyat tafsirida. Mu'tazilalar bu oyatning tafsiridagi shayning ta'rifida shay juda katta gap. Men biroz tushunarli qilib aytib ketmoqchiman. Ma'dum shay emas deyshadi, ya'ni yo'q narsa shay emas. Shay narsa degani bizni tilimizda. Masalan deylik, Ibn Sino mikroblarni kashf qilgan paytida, ya'ni mikrob bor narsaligini fanda o'zining zamonasida kashf qilganda Alloh subhanahu va taolo o'sha mikroblarga qodir, undan uyog'idagi narsaga qodir emas degan. Aynan Ibn Sinoga nisbat beradi ba'zi ulamolar, ba'zilar buni Farobiyga nisbat beradi, boshqalarga nisbat berishadi. Mutlaq bunga o'xshagan falsafiy chuqur qarashlarda shay kalimasini Alloh subhanahu va taolo yo'q narsalarni bilmaydi, yo'q narsalarga qodir emas, bor narsalarga qodir degan botil tushunchalarni aytishgan. Mana tushunchalarini botilligini isbotlash uchun Abu Hanifa bu joyda matnni alohida keltirganlar. Alil qori shuning uchun bunga to'xtayaptilar. Va huwa ala kulli shay'in qodir. Shay har narsaga qodir. Bizning tasavvurimizdagi narsa emas. Alloh taoloning bir narsani yaratishligi u ma'dumdan vujudga kelishligini ham biladigan darajada qodir zotdir. Keyingi sifat al-ilmu zotiy sifatlar. Birinchisi nima ekan? Al-haya wal-qudra wal-ilm. Uchinchi ilm. Ilmning ziddi nima? Jahl, nodonlik, bilmaslik. Ilm bir narsani bilish, ziddi johillik. Shuning uchun bu ilm sifati zotiy sifat deyiladi. Alloh subhanahu va taoloning azaliy sifatlaridan. Ay minas sifati zatiyya. Ilm Allohning zotiy sifatlaridandir. Wa hiya sifatun azaliyatun tankashiful ma'lumot inda ta'alluqiha biha. Alloh subhanahu va taolo ilm sifatiga ega. Biz Allohning ilm sifatini qattan bilamiz desa, har narsani bilishligidan bilamiz. Ma'lumotlarga ta'alluqli bo'lgan jarayonlarda bilamiz. Buni insoniy tushuncha bilan aytganda, mana bir odam bilan o'tiribsiz.
Vala tadribu lillahi amsal, bu doim tursun bir qoida bo'lib. Alloh taologa hech narsani misol qilmaymiz biz. Insonlarning zihniyati to'g'ri ma'lumotni qabul qilib, shu ma'lumot qoidasiga ko'ra Allohning sifatlarini to'g'ri qabul qilishlari uchun ba'zi misollarni keltirgan ulamolar ham, yuqoridagi oyat ham shunga o'xshagan misollardan. Bir inson arab tilini biladi, siz uni bilishligini bilmaysiz. Arab tilini bilishligini bilmayapmizda, u bilan salomlashib, gaplashib bo'lganingizdan keyin arab tilini gapirdi, bildik, uning arabcha bilishligini keyin bildik. Arabchaga taalluqli hodisa yuzaga kelganligi uchun uni arabcha kalima bilishligini bildik. Demak, Alloh subhanahu va taologa nisbatan biz ilm sifatini Allohga taalluqli bo'lgan sifat bilan bilamiz. Bandaga taalluqli emas, ya'ni banda ilmni o'rganib, keyin ma'lumotga, ya'ni hosil qiladi. Alloh taolo nimanidir o'rganib, keyin olim bo'lmaydi. Allohning ilmi sifati azalidir. Keyingi ma'lumotlar chiqishligi bu bizga nisbatan uning taalluqi bor. Allohning ilmi sifatlarini bilishimiz bizga nisbatan taalluqli ma'lumot bu. Allohga nisbatan azaliy, abadiy bo'lgan ma'lumot hisoblanadi, ya'ni ilm hisoblanadi. Fallohu ta'ala alimun bi jami'il mavjudat la ya'zubu an ilmihi mithqalu zarratin fil uluwiyyati was-sufuliyyat. Yoki sufliyat. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo olim zotdir. Biluvchi zotdir. Mavjudotlarning barchasini biladi. Alloh subhanahu va taoloning ilmi doirasidan zarra miqdorida ulug'ligu eng kichkina zarraga qadar hech narsa chetda qolmaydi. Alloh taolo ihota qilgan zot. Ilm bilan har narsani biladigan zot. Wa annahu ta'ala ya'lamul jahra was-sir. Alloh taolo jahrini ham biladi, maxfiyini ham biladi. Qalbimizda o'tib turgan endi uyg'onayotgan tushunchalarimizni ham hali uyg'onmasidan oldin biladi. Ahli sunnaning gapi bu. Buni nima uchun aytyapmiz? Hozir davomida ba'zi toifalarning bu ma'noda ham botqoqqa botganlarini ko'rsatib aytib ketamiz. Wa ma yakunu akhfa minhu min al-mughibat maghibat yoki bal ahata bi kulli shay'in ilma min al-juz'iyat wal-kulliyat wal-mawjudat wal-ma'dumat wal-mumkinat wal-mustahilat fa huwa bi kulli shay'in alim min adh-dhawat was-sifat bi 'ilmin qadim lam yazal mawsufan bihi ala wajhi al-kamal la bi 'ilmin hadithin hasilin fi dhatihi bil qabul wal intiqal wat taghayyur wal intiqal ta'ala 'an dhalika sha'nuhu wa ta'azzam amma nahaka bi burhanuhu wa huwa subhanahu ya'lamu ma yakun wa ya'lamu ma la yakun ولو كان كيف كان لقوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإن كان يعلم أنهم لا يردون. Demek Allah subhanahu wa ta'ala her bir narsanı biladi. O narsalar hiç bittesi Allah'ke mahfi qolmaydi. Allah subhanahu wa ta'ala'ga hiç bir narsa mahfi qolmaydi. Balki barcha narsaning o'zini ilmi bilan ihota qilib oladigan zot. Alloh taolo juz'iyatlarni ham, kulliyatlarni ham ihota qilib oladi. Juz'iyatdan tortib kulliyatgacha. Juz'iyat kulliyat nima? Masalan deylik, men butun boshli bir odam sifatida, inson sifatida kulliyat bo'lsam, mening funksiyalarim molekula bo'lsin, barcha neytron, pluton, hamma narsalarimiz juz'iyat bo'ladi. Juz'iyatlarimizdan tortib kulliyatlarimizgacha hammasini ilmi bilan ihota qilib olgan. Mavjudot, ma'dumatlarni ham biladi. Hayotda mavjud bo'lgan hodisalarni ham biladi, endi bo'ladigan hodisalarni ham biladi.
Mana shu o'rinda mutazilalar ma'dumni bilmaydi deyishgan. Va huwa ala kulli shay'in qodirdagi shay kalimasini ma'dumni ifoda qilmaydi deb lug'atini keltirib olib, bunga ma'no aytishayotganda hali bo'lmagan narsani Alloh bilmaydi deyishgan. Turklarda shu Abdulaziz Bayindir degani bor. U Mahmet o'qigan emas, boshqasi bu. Bitta toifa bular, bitta axlatchilikdagi odamlar. O'sha aytibdi, bittasi telefon qilib so'rayapti. Hojam deyapti, men şimdi endi uylanishim mumkin bo'lgan qizni kimga uylanishligimni Alloh taolo bilmaydimi desa, hali bo'lmagan hodisani bilmaydi deyapti. Boshqa bir suhbatida shayga ma'dum deb ta'rif qilyapti va ma'dumni bilmasligi Qur'oni Karim ya'ni Alloh taoloning ya'ni ilmi azaliysida yo'q u narsa deb Alloh taologa nisbatan nuqson nisbat beryapti. Shuning uchun Ali Qora aytayaptilarki, mavjudotni ham biladi Alloh taolo. Biz ahli sunna o'laroq buni ta'kidlashimiz kerak. Ma'dum hali bo'lmagan narsani ham biladi. Hali bo'lmagan narsani ham bilmasa, unda Alloh degan sifatga, Alloh degan ismga loyiq bo'lmay qoladi. Jalla jalaluhu azza shanuhu bu masalalardan pok, subhanalloh taala amma yushrikun, ular shirk keltirayotgan narsalardan Alloh taolo pok. Mumkinat va mustahilat. Nima mumkin, nima mustahil? Mumkin mumkin bo'lgan, mustahil muhol bo'lgan narsalarni ham biladi. Ya'ni imkonsiz narsalarni ham. Fa huwa bi kulli shay'in alim. Har bir narsani biluvchi zotdir. Bu yerda ham mana va huwa bi kulli shay'in alim kelyapti. Shay kalimasi Qur'oni Karimda shu oyat bor. Ma'dumga ishlamaydi, ishlaydi degan uchun ular mana shu o'rinda xato ketishgan. Mu'tazilalar. Minaz zavat va sifat bi ilmin qadim. Bilishligi qanday? Qadim ilmi bilan biladi. Alloh taolo bir narsani bilsa, uni yangi kamol sifati unga qo'shilmaydi. Azali va abadiy biladi. La bi ilmin hadisin hasil fi zatihi. Alloh taoloning zotida hosil bo'lgan ilm bilan bilmaydi. Ya'ni yangi ilm hosil bo'lib bildi deyilmaydi, ya'ni zoti bilan arshga ko'tarildi deyilmaydi. Zotiga yangi ilm hosil bo'ldi deyilmaydi. Nimaga? Alloh taoloning ilmi qabul va intiqolga aloqador emas. Ya'ni bir narsani qabul qilib, ha, bunaqa ekan demaydi. Yoki bir narsani bilib, avvalgi bilmagan narsasi boyidi, yangi olim sifatiga aylandi deyilmaydi Alloh taoloni. Azali va abadiy sifati bilan biladi. Tag'ayyur va intiqol, o'zgarish va bir joydan ikkinchi joyga ko'chish, johil jaholatdan olim maqomiga ko'tarilish Alloh taologa xos emas. Alloh taolo bundan oliy bo'lgan zot. Alloh taolo biladi, bilganligi uchun jahannamga tushgan odamlar aytishadiki, ya Robbi. Walau ruddu ya Robbi, bizlarni dunyoga qaytarsang. Biz senga shirk keltirib, abadiy jahannamga loyiq bo'lib qolib kelib qoldik jahannamga. Bizlarni orqaga qaytarib, dunyoga yana qaytadan keltirsang. Biz endi senga ibodat qilib kelardik. Endi biz senga hech narsani sherik keltirmas edik deb nola qilishadi. Ya'ni jahannamga abadiy tushligi haq bo'lgan mushriklar. Shunda Alloh taolo aytayaptiki, "Valav ruddu, agar o'shalar dunyoga qaytarilsa, la'adu limanuhu anhu." Ularni nimadan qaytarilgan bo'lsa, uni yana qilishaveradi. Ularning bu hozir jahannamni ko'rib turib qilayotgan tavbalari ishonchli emas. Dunyoga qaytarib olib kelib, yana qaytadan ularga hayot berilsa, ular yana o'sha shirk keltirishadi. Farazan bu, Alloh taolo bir odamni qaytadan dunyoga keltirmaydi. Inson o'lgandan keyin qaytadan dunyoga kelmaydi. Buni bilib turib ham aytayaptiki Alloh taolo, agar qaytarsak, yana qaytargan ishimizni qilib keladi bular. Shuning uchun jahannam abadiy bo'ldi bularga deb aytayapti. Demak, bu joyda Alloh subhanahu va taolo ularni orqaga qaytarilishligini, qaytarilmasligini bilsa ham, ular qaytarilsa baribir
dunyoga kelganlarda yana shirk keltiradilar deb bizga xabar beryapti. Mana bu demak o'ta nozik aqidadagi tushunchalardan. Imom Abdulaziz al-Makki Imom Shofiyning sohiblaridan. Bu kishi Abdulaziz al-Makki ibn Yahya al-Kinani mutakallim zotlardan, kalom ilmining peshvolaridan bo'lgan ekanlar. Hayda degan kitoblari kalom ilmiga tegishli, lakinnahu kama qala Zahabi lam yasakh isnaduhu ilay. Lekin hayda mutakallimlarga oid bo'lgan kitobni unga tegishli emas degan ekanlar Imom Zahabi. Bu kishi risolalari bor. Risolada suhbatimizni boshida keltirgan odamimiz bor edi. Bishrul Muraysi degan odam. Mutazilalardan. Bishrul Muraysi Ma'munning, ya'ni o'sha Harun al-Rashidning o'g'li xilofatni ya'ni egallab olgan Ma'munning huzurida Ahli Sunna val Jamoaning ulamolari bilan kalom ilmi to'g'risida bahs qilardi. Ma'mun o'zi ilmli madrasa ko'rgan odam. U bunaqangi mujodala bahslarini yaxshi ko'rardi. Odamlarni olib kelib Ahli Sunna bilan o'zining ta'sirlangan toifasi, ya'ni Ma'mun o'zi Mu'taziliy, ustozi Mu'tazila davlatni egallab olishib, Ahli Sunnalarga juda qiyinchiliklar tug'dirgan bular. O'sha Abdulaziz Makki Bishr Muraysi bilan bo'lgan bahslarini risolada keltirgan ekanlar o'zlarining risolalarida. U qanday bo'lgan? Imom Abdulaziz aytgan ekanlarki, o'sha Ma'munning oldidagi bahsda Alloh taoloning ilm sifati haqida nima deysiz degan. Mu'tazilalar Alloh taolo ma'dumni bilmaydi degan edi. Hali yuqorida aytganimdek. Shunda Bishr aytgan ekanki, Alloh taolo bilmaydi. Ya'ni ma'dumni bilmaydi deyishligi Ma'munga, ya'ni Ma'munni fikrini o'zgartirib qo'yishi mumkin. Mantiqan Allohni bilmaydi deyish har qanday insonni nafratini uyg'otadi. Qanaqasiga Alloh bilmaydi. Shuning uchun gap o'yini qilib Bishr Muraysi aytgan ekanlarki, Allohning ilmi haqida nima deysiz desa, aqulu la yajhal. Alloh taolo johil emas deyman degan ekan. Shunda Abdulaziz Makki yana qaytargan ekan, Allohning ilmi haqida so'rayapman, johil emas degan gap bilan emas, Allohning ilmini ayt deganda johil emas, Alloh taolo johil emas deyavergan ekan. Shunda Abdulaziz aytadilarki, nafyul jahli la yakunu sifatu madhin. Bir zotni johil emas deyish uni maqtash hisoblanmaydi. Fa inna hadhihi al-ustuna la tajhal. Mana bu ustun johil emas deganimga o'xshaydi. وقد مدح الله تعالى الانبياء والملائكه والمؤمنين بالعلم بنفي الجهل. جاهل مس deyish bilan birga maloikalarni, anbiyolarni, ya'ni olimlarni ilm sifati bilan maqtadi. فمن اثبت العلم فقد نفى الجهل. Kimni olim deyilsa, o'zi shundoq ham uning johil emasligi isbot bo'ladi. Nima uchun Allohni johil mas deyapsan-da olimligini tan olmayapsan? Dedilar. Va man nafal jahla lam yathbutul ilma. Kimda kim bir kishini johil emas bu odam desa, uni olim degan bo'lmaydi. Mu'tazilalarning nayrangini ko'ryapsizmi? Ma'munning xalifaning oldida, ya'ni ishi fosh bo'lib qolishligidan qochish uchun so'z o'yini qilib, Allohning ilm sifati haqida nima deysan desa, Alloh taolo johil emas deyapdi. Bishr Muraysi shunda Abdulaziz al-Makki Imom Shofiyning shogirdlaridan, sohiblaridan aytayaptilarki, yo'q, Allohni johil emas deyishlik uning ilmini isbot qilish hisoblanmaydi. Ilmni isbot qilish johil emasligini dalolat qiladi. Va alal xalqi an yusbitu ma asbatahu Allohu ta'ala li nafsihi. Bizning vazifamiz, insonlarning vazifasi. Mana bu darsimizga tegishli. Biz Alloh o'zi o'ziga isbot qilgan sifatlarni biz ham isbot qilishimiz kerak. Alloh taolo o'ziga ilmni isbot qildimi?
qildi. Biz buni isbot qilmasdan turib Alloh taolo johil emas deyish bilan kifoyalansak to'g'ri emas. Va yanfau ma nafahu. Alloh taolo o'zidan nafi qilgan narsalarni, ya'ni o'zidan inkor qilgan narsalarni biz ham inkor qilishimiz kerak. Va yumsiku amma amsaka anhu. Alloh taolo indamagan narsalar haqida biz ham indamasligimiz kerak. وقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير بجيد إلم صفتنا الله تعالى وزيغ نسبت بديبت وقال وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو الله نين حزور ده غيب نين دساتر لاري بار دستور لاري بار اونو فقط وفقط او بلده الله بلده ويعلم ما في البر والبحر quruqlik suvlikda va ma tasqutu min varaqatin har bir tushgan varaqani illa ya'lamuha u biladi va la habbatin fi zulumatil ard Alloh taolo zulumotlarda yerning zulumotlarida habbani urug'ni biladi va la ratubin va la yabisin illa fi kitabim mubin quruq u xol hamma narsasi kitobi mubinda Allohning huzurida ma'lum. Yana Alloh taolo aytibdi: "Huvallazi yatawaffakum bil-layli va ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma." Bu oyatda ham Alloh taolo kechqurun va kunduzi nima qilayotganingizni biladi Alloh taolo. Ilm sifatini o'ziga nisbat beryapti. Thumma fi qawlihi ta'ala: "Ala ya'lamu man khalaq ima'un ila an min al-makhluqat" ما هو عالم والعلم صفة كمال ويمتنع أن لا يكون الخالق عالما فهو كما قال الطحاوي لم يخفى عليه شيء قبل أن يخلقهم وعلم ما هم عاملون قبل أن يخلقهم بل كما قال بعض المحققين من أنه سبحانه وتعالى يعلم ما كان من بدء المخلوقات وما يكون من أواخر الموجودات لقوله تعالى إن زلزلة الساعة شيء عظيم sadaqallohul azim. Yuqorida sharhlaganlaringimizni arabcha matnlari, ya'ni shu doirada ketyapti. Ya'ni umumiy ma'no shu. Alloh subhanahu va taoloning olim sifati, ilm sifati yo'q, hali bo'lmagan narsalarni ham biladi. Hozir qiyomat bo'lgani yo'q, lekin Alloh taolo Qur'oni Karimda inna zalzalata sha'ati shay'un azim. Qiyomatning zilzilasi o'ta ulug' bo'ladi. Buni bilishligini Qur'onda bizga bildiryapti. وما لم يكن أن لو كان كيف كان يكون كما قال تعالى ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون الله تعالى خلقان ديد مشركلرنا ولارنا إشتا ديان قلب قويارد قلاغ صلا ديان قلب قويارد باطل إيجالرنا توغر تشنا ديان قلب قويارد الله تعالى ولارغا بني يحسلك يعني خلقان ديد بناقا قلب قويارد اگر ولار eshitadigan bo'lsalar ham keyinchalik ham Alloh subhanahu va taolo ularni baribir yuz o'g'iruvchi ekanliklarini biladi. Shuning uchun ularni qalblarini, quloqlarini eshitmaydigan qilib qo'yadi. Demak, bu Alloh subhanahu va taolo bu oyati karimalarda jahannamga tushishligi aniq bo'lgan odamlarni agar dunyoga qaytarishlik bo'lganda edi, ular baribir yana mushrik holda qaytib kelardilar deyishligi qadariya, mutazila, rofiza, ya'ni rofiza degan toifa ham bor. O'shunaqangi toifalarning Alloh taolo narsalarni yaratmasdan turib ularning holini bilmaydi, yaratgandan keyin uni biladi degan gaplariga raddiya hisoblanadi. Bugungi suhbatimiz asosan shundan iborat. Inshaalloh robbil alamin keyingi suhbatda kalom ilmiga keldik shekilli. Demak, bugun Allohning zotiy sifatlari to'g'risida gaplashdik. Zotiy sifatlari al-hayat Alloh taolo tirik, val qudra qodir bo'lgan zot, val ilm olim bo'lgan zot. Al-hayatu val qudratu val ilmu val kalam. Endi kalom keladi.
Bu üçte sıfatlar Allah'ın zati sıfatlarından, bunların zıttı tasavvur kılınmaydı Allah'a nispeten. Bunlarını Allah'a sabit kılıçlığımız gerek. Ve bu sıfatlar biz düşüngen insani daire mizandaki ilim, hayat, kudretmez. İlim Allah'ın özüge has bulgen sıfat bilen alımdır. Kudret Allah'ın özüge has bulgen sıfat bilen kadırdır. Hayat Allah'ın özüge has bulgen sıfat bilen hayattır deyip. Çünelede Allah subhanahu ta'ala bugünkü sohbetimizin hem barçalarımızda manfaatli kılsın. Kelesi derslerimizde kadar Allah'ın amanatıya sizlerini tavşırdık. Subhanaka Allahumma ve bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونطوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي